Assalomu alaykum. Sportsuz axborot portali futboldan gaplashamiz deb nomlangan yangi loyihaga qo'l urdi. Ushbu yangi loyihamizning dastlabki mehmoni o'zbek futbolining iste'dodli futbolchilaridan biri Sanjar Shohmedov. Assalomu alaykum Sanjar aka. Assalomu alaykum avvalambor hammangizga. Xush kelibsiz Sanjar aka. O'sha bugungi studiyamizga katta taklifimizga o'sha o'zingizni rad javobingiz bermagan uchun rahmat. Avvalambor dastlabki savol sifatida shuni aytmoqchimizki, mana siz o'sha oxirgi 2 mavsumda Malayziyada o'sha Telangana jamoasi faoliyat olib bordingiz legioner sifatida. Va aytish kerak umuman o'sha 2 yillik faoliyatingiz davomida legioner sifatida u yerdagi faoliyatingiz o'z uchun qay darajada o'zgarishlarni sodir etdi o'zingiz faoliyatingiz davomida? Dastlab shunga bir o'zingizni bir munosabatlaringizni bildirib o'tsangiz. Men hali aytganingizdek 2 yil xorijda Malayziya klubida o'ynadim, Telangana klubida 2 yil shartnoma qo'yuvdim. Kontrakt qo'ygan edim. Mana uje ertaga 31-dekabrda uje shartnoma 2 yilligi tugaydi. Men yaqinda Toshkentga keldim. Hozir dam olaman. O'tdi Malayziya chempionatida nima desa bo'ladi? O'tdi Malayziya chempionatida men borib legioner sifatida birinchi o'chirda yo'lda til o'rgandim. Til, ingliz tilini 60-70% ini gaplashish hamda boshqa bir legionerlar bilan o'tdi. Har xil ispaniyalik legionerlar, braziliyalik legionerlar bilan, yaxshi tajribali legionerlar bilan birga futbol o'ynadi u yoqda, birga bitta komandada. Bitta nima desangizki, futboli ham ancha hozir oldiga siljigan ancha kuchli uje legionerlar kelyapti. O'zini Messi o'yinchilari ham ancha kuchli, mana o'zingiz ham ko'rib tursangiz kerak, ancha o'tdi futbollar haqida nima bo'yapti, qanaqa ancha narsa olib keldim endi. Hozir xudo xolasa endi uyda o'tiribmiz. Hozir dam hordiq chiqaryapmiz. Hayotda chempionat tugadi hammasi. Shu mana shu narsalarda. Umuman aytish kerakki, bu sizni xorijdagi dastlabki klubingiz hisoblanmaydi. Nimagaki bundan oldin ham Qatarda Al Saliya klubida faoliyat olib borgansiz. Adashmasam yarim mavsum. Agar Malayziyadagi faoliyatingizni solishtiradigan bo'lsak, u yerda qisqaroq davom etgan faoliyatingiz Al Saliya klubida. Bizi qiziqtirgan narsa, nima uchun u yerda Qatardagi faoliyatingizda Malayziyada kabi bir yorqinroq kechmadi faoliyatingiz? Yoki u yerda sizni misol uchun aytish kerakki, qanaqa qasr ma'noda o'zingizni qulay his qilmaganmisiz yoki siz jamoaga yaxshi qabul qilishmaganmisiz? Umuman voqealar rivoj qanday tus olgan o'zi aslini olganda? Yo'q, to'g'ri aytyapsiz. Men birinchi marta emas, legioner bo'lishim oldin ham Qatarda o'ynaganman. 2 yil oldin o'ynaganimda ham u yoqda menga birinchi o'chirda yarim yilga shartnoma, 6 oylik shartnoma bo'lgan. 6 oy o'ynab, ikkinchi kuni o'ynaganman faqat. Ikkinchi kuni o'ynab, keyin yana Lokomotivga, Toshkentga qaytib kelganman. Hali aytganingizdek to'g'ri, Malayziyada 2 yil kontrakt qo'yganman, 2 yil to'liq mavsum o'tkazib keldim. Endi bu yoq Qatarda, misol uchun meni kontraktim tugadi yoqda. Hech qanaqa kontraktim qolmadi. O'shandan keyin bizni o'sha yerda nima desa bo'ladi, komandadan menejerlari bilan menga uncha nima desa bo'ladi, kelisha olmadi-da, to'g'risini aytsam. Keyingi dalshi yana ishlashga ular bilan, shu men keyin to'g'ri tushundik bir-birimizni, men keyin qaytib keldim. Shu u kelisha olmaganingiz asosan moliyaviy imkoniyat bilan bog'liqmidi yoki? Yo'q, moliya ham emas. Ularda ham o'ziga qaraqadir misol uchun balki to'g'risini aytsam, balki boshqa yana legioner olaman dedi o'zi. Boshqa legioner alishtiramiz dedi. Endi har xil vaziyatlar bo'ldi-da u yerda. Moliya tomoni ham ko'proq moliyaga aloqa qilmaydi u yerda. Aslida shu o'yinchi alishtiramiz dedi. Men bo'ldi dedim, to'g'ri tushundim, bo'ldi keldim shu. Gap ochig'i. Yana shu joyda bir savol paydo bo'ldi. Qatarda yarim mavsum to'p surdingiz, ozmi ko'pmi? Qatarlik mutaxassislarni, boshqa jamoa murabbiylarini e'tiborliga tushdingiz. O'zbekistonga qaytishdan oldin Qatarning o'zida ham takliflar bo'lganmidi? To'g'ri, bitta komandasidan o'sha yerda taklif bo'luvdi. To'g'risini aytsam, o'tdi birinchi ligasi edi. To'g'risini aytaman, birinchi ligasi edi. Nima aytsangiz, ham u yoqda hali aytganiz 6 oy o'ynagan bo'lsam ham, hali aytganingizdek unaqa yaxshi natija qildim, misol uchun borib o'sha o'yinda ham 3-ta gol urdimmi, ikkinchi kuni o'zida 3-tami shunaqa bo'lish kerak. Ani assistentlar deydi, 5-6-ta 5-tami 4-ta assistentlar qildim. Yaxshi aloqa o'tdi, lekin o'zim uchun yaxshi o'ynadim. Endi bilmadim, unisini ularni o'zi hal qiladi, balki nima meni olib qolmadi, boshqa komandalarni chaqirmadi, unisini bilmayman. Lekin birinchi ligasidan taklif bo'ldi, men undan ko'ra Lokomotivga keldim. O'sha paytda Lokomotiv ikkinchi guruhga qo'shildim. Shu keyin chempion bo'ldi ikkinchi guruh.
Şimdi mana Malayziyada top surdingiz. 2 yil davomida o'zbek futbolchilariga bo'lgan malayziyaliklarning e'tiborini bir tomondan sizning o'yiningiz iliq taassurot qoldirdi-da. Nima deb o'ylaysiz? O'zbek futbolchilariga u yoqda qiziqish qanaqa? U yoqda o'z bilsangiz, undan oldin men borishimdan oldin ham, misol uchun 1 yil 2 yil oldin ham, borishimdan 2-3 yil oldin ham ko'p o'zbekistonlik futbolistlar o'ynagan. Misol uchun Sadriddin Abdullayev, Zayn Farhod Tojiyevlar, Dirshod Sharofiddinovlar o'sha komandada o'ynagan. Men borgan komandamdi. U paytda Titim degan komanda bo'lardi. Meniki Teringan, o'z bitta, biroz nom o'zgardi. O'tdi o'zbeklarga to'g'risi anaqa ko'p, nima desa ularni? Talab. Ha, talab o'sha payt. Men borganimda Spurs ko'p. Meni yaxshi ular bilardi O'zbekistondan kelyapti, ani o'ynagan, bu o'ynagan, men bu o'yinchi o'ynagan, sen uni o'rtog'imisan, buni Sadir o'rtog'imisan, uni taniysanmi, buni taniysanmi? Nima aytsiz, men ani borganimda voy demadi-da. O'zbekistonlik o'ynab ketgan, o'shanana bir aloqasi edi. Nima desa, avlodi deydimi? Hali davomchisi deydimi? Shunaqa-da, shunaqa-da ishdi. Mana hozir ham 2 yil o'ynab keldim. Yana ham o'tdi O'zbekistonni ular yana ham o'sha misol uchun 12 ta superligasi bo'lsa, 12 ta superligasi hammasi menejeri ham, trenerlari ham hammasi biladi O'zbekistonimizni. Men orqali aytsa ham bo'ladi endi. Men hammasi yaxshi anaqa qiladi meni. Borsa meni raqib komandadan trenerlari ham, "O, Sanjar, qalaysan, unaqa buni inglizchalab o'zi." Hamma raqib trenerlari tanib qolgan shu menejerlari ham. Yaxshi anaqa qilaman, misol uchun bosh shaharlarga ham borsam ham, Balishchili o'tdi yomon. Ana qila olmaysiz ularni. Nima desa bo'ladi ana. Qocha olmaysizda ulardan. Balishchili yomon ish qilyapsizda, shunchalik Xudoga shukr o'zimiz o'yinlar bilan o'tdi. Balki bir aytganda O'zbekistonni ham bir anaqa qildik, nomini yana ham, o'zimizni ham, futbolchilarni ham talab bor Xudoga shukr. Mana masalan, hozirgi gapingizdan kelib chiqadigan bo'lsak, muxlislar borasida Malayziya chempionatdagi muxlislar bilan o'zimiz Superligadagi O'zbekiston chempionatidagi muxlislarni qaysi tomonlari bilan o'xshash yoki farqli tomonlari bilan bir shu haqda ham ozgina gapirib bersangiz. To'g'ri, endi bizda ham o'ziga yarasha komandalarning o'ziga yarasha muxlisi bor. Misol uchun mana Navbahorda to'g'risi misol uchun oldin Farg'onada bo'lardi odam. Mana hozir yana ham sekin-sekin ya'ni muxlislar qaytyapti bizda ham misol uchun qaysi stadionga borsangiz, baribir sal mana Nasafda pashti to'ladi. Stadionlar. Endi u yoqda misol uchun hamma o'yin, misol uchun daj birinchi ligasida ham yarim stadion o'tiradi-da, yarim stadion. Superligasida vashe gapirmasa ham bo'ladi, u to'la bo'lib, ani ajatash deydimi? Ani bir maydonda bir-bir eshitilmaydi ani gaplaringiz. Keyin muxlislari hammasi nima desa bo'ladi, ular oilaviy keladi stadionga, oilaviy bolalari bilan. Timbo'li u yoqda hamma turlarni ko'pini juma shanbali kunlari bo'ladi, juma shanba o'tdi dam. Kunida kechqurun 9 da o'yin bo'ladi, hamma ishtidan tugaydi, dam oladi. Oilaviy kelishadi, oilaviy. Stadionda qaraysiz ham, to'g'risini yarmidan ko'p ayollar bo'ladi-da endi bolalari bilan. Stadion vaqti muxlislariga o'tdi. Anaqa yo'q. Gap yo'q. Leboy o'yinda bo'ladimi, o'yin bo'tdi bo'ladimi? Ayniqsa uyda 1-2-3 ta o'y yutursangiz, misol uchun u yoqda mehmonda yutib kelsangiz, uyda yutib kelsangiz, ani ebla bo'lmaydi muxlislarni, o'tdi vafshe anaqa. Lekin yutqizib qo'ysangiz ham kelaveradi. Kelaveradi, ani qilmaydi, voy sen yutqizding, ular qilmaydi. Ular kak futbol alaq qilib ketadi, dam olib ketadi-da, ular shunaqa odamlar. Men o'zim ham ko'chada yuraman, shu shaharimda oilam bilan ko'chada yursam, hamma yoqda voy anaqa. Sanjar, Sanjar deb baqirib muxlislar juda anaqa uygacha ham keldi, mana ketishimdan oldin ham. Kuzat. Ha, Kuzat aeroportlarda ham borganimni agar ko'rgan bo'lsa, 2 yil oldin aeroportlarga chiqqan, bayroqlarimiz olib chiquvdi O'zbekistonda, rasmlari ham bor. Juda anaqa edi, vaqti kuchli edi. Muxlislarga gap yo'q. Mana bevosita o'zbek futboliga bog'ladik Malayziya chempionatini. Endi Malayziya chempionati bilan O'zbekiston chempionatini, hozirgi Superligamizni taqqoslab, masalan, ko'pchilik aytadi, Malayziya chempionatini darajasi bizning Superliga darajasiga yetmaydi, baribir uruvini past deb baholaydi. Siz o'zingiz shaxsan shu joyda 2 mavsum harakat qilgan futbolchi sifatida qanaqa baholaysiz? Men to'g'risini aytsam, o'zim ham o'sha Malayziyaga borishdan oldin ham, borishimdan 1-2 yil oldin ham to'g'ri hammani miyasida bo'lgan, Malayziya futboli, Tailand futboli. Endi unaqa deb bo'lmas ekanda, borib o'zingiz ko'rib o'ynamaganingizdan keyin, misol uchun nima desa bo'ladi,
gumonga ham kirib qoladi deb unaqa qilmasam undan ko'ra borib ko'rib keyin guvoh bo'lgandan keyin aytish kerak. To'g'ri, men o'zim ham aytganman, Malayziya chempionati Tailand o'sha paytda-da, to'g'risi men ana qilmayman, bekitdim. Daj bormagan bilaman. O'sha 2 yil olding, 1-3 yil, 4 yil oldiraman menga rasta shartnomalar bo'lgan vaqtda. Bormaganman. Keyin oxiri men bu yoqqa borishimdan oldin ham daj 2 oy, 3 oy, 2 oy oldin menga, 3 oy oldin taklif bo'lgan, u hammasini ko'rib chiqib qanaqa futboli nima, qanaqa shaxs. Keyin borib uji men 2 yil o'ynadim. Uji hech qanaqa u Malayziya futboli va Tailand futboli u futbol deydigan joy qolmagan. Uji o'zgargan. Va o'zgar ketgan. Mana o'zingizlar ham agar kuzatsangiz bilasizlar, misol har xil maydoni ham hamma tomonlama, hamma legioner futbolistlarga sharoit Superliga bilan bizni bilan raqobat qila oladi demak. Ya misol uchun nima hammasi bilan misol hammasi o'ziga yarasha. Bizani o'zimizni Superliga ham o'ziga yarasha, ularniki ham o'ziga yarasha. Lekin raqobat qilsa misol uchun qiladigan komandalari ham bor misol uchun 3-4 ta yaxshi kuchli komandalari bor. Masalan, o'zingiz to'p surgan ular o'sishda uje ketyaptida. O'zingiz to'p surgan shu Terengao jamoasi hozirgi Superligada shu yakunlangan mavsumda ishtirok etganda nechanchi o'ringa da'vogarlik qilish mumkin edi? Bu yil taxminan bu yoqda O'zbekiston chempionatida bo'lasiz. Mana hozir Malayziyada men o'sha pandemiyadan keyin u yoqda faqat bir kur o'yin bo'ldi. Endi ko'rdingiz hamma yoqda vaziyat qanaqa. O'sha 11 ta o'yin bo'ldi. 3-chi o'rinni oldik Terengano komanda. 3-chi o'rinni kelasi yil xudo xolasa Afrika Kubogida o'ynaydi o'sha komanda. Liga chempionligiga endi anu sizni 1-chi o'rinni olish kerak, to'g'risi bo'lmadi. U Afrikada o'ynaydi hozir. Bu yoqda alaqasi misol uchun bemalol olmasu bir 5 ta liga, 5 ta liga, 6 ta liga kiradigan kirsa bo'ladi. Men o'zimni komandam misol uchun. Bitta murabbiy ham yosh murabbiydi. U 40 yoshmi, 39 yosh trener. Ushatlim, anu Messi mahalliy, yaxshi anu texnikni trener edi. Keyin umuman olganda Sanjarbek Malayziyada futbolda yoritish bo'yicha u yerda matbuotda e'tibori, munosabati qanaqa misol uchun agar o'zimizning chempionatimizdagi o'zbek matbuotni soshirganda siz qanday bir o'rtada bir katta tafovut ko'rdingizmi? Bu borada o'zingiz fikringiz qanday? Ha, to'g'ri, endi lekin unisi ham bor. Unisi ham anu media deydimi? Media tomonlama ham ular ham juda kuchli. Misol uchun bitta o'yinchi kelyaptimi legioner komandaga mediasi aeroportga boradi. Komandadan klubini. Aeroportiga boradi. Kutib olishga misol uchun yoritishga-da o'shani yoritish deydimi shunaqa o'yindan ko'p juda trenirovkalarga har kuni keladi anaqalar mamaqa fotograflar jurnalistlar 5 ta 6 ta bo'lib keladi har kuni oddiy trenirovkamiz bor kunlik shunaqalarga har yoritish lekin u yoqda juda kuchli mamma anaqalar kameralar juda zo'r oladi mana o'z bilsangiz ham agar videolarni ko'rsangiz shaxlashlarni ham ana kameralar olishi ham sifatli ha bir anaqa lekin unaqa tomonlama ancha anaqib ketib qilgan. Rivojlanish bor. Bor, u yoqda Malayziyada bor. Ha, o'zimizni yo bizda ham misol uchun mana hozir ko'p saytlar bor, mana ko'p mana nima fotograf saytlar. Bizda ham ancha o'ziga yarasha menimcha media joy yaxshi emas, ya'ni yaxshi demoqchiman. Yaxshi emas deya olmayman misol uchun. Menimcha hech ma'noqa ko'rmadim bunaqa anaqadan. Nusxon deydimi o'zi? Shunan o'ziga yarasha yaxshi tomoni bor. Malayziyada to'p surdingiz. Bevosita endi Malayziya haqida gapirishga majburmiz, chunki siz so'nggi 2 mavsumni Malayziyada o'tkazdingiz. Ha, to'g'ri. Shuni inobatga olgan holatda Malayziya terma jamoasi haqida fikringizni bilmoqchi edik. Hozir so'nggi paytlarda Osiyo qit'asida yaqin kelajakda kuchlilar grand terma jamoalarga raqobat ko'rsata oladigan terma jamoa sifatida baholanyapti mutaxassislar tomonidan Malayziya terma jamoasi. Siz bunga qanday qaraysiz? Ha, to'g'ri. Malayziya zbornisi deydi. Zbornisini o'zim ham u yoqda stadionda bir ikkitami uchta o'yinini ko'rdim. Oldingi men anaqadan oldim. Pandemiyadan 2019-yildi to'g'risi. Ikkita o'yinini ko'rdim. Menda yaxshi narsa anaqa qoldirdi, o'tdi. Oldindagi anu Malayziya Malayziyadir deb unaqa emasdi. Uje futboli ham tez bo'lib ketgan, o'yinchilari ham, murabbiylari ham anu nima desa bo'ladi, chetda anaqalar anu fiziski patogenik trenerlari hammasi chetdan kelgan, doktorlari, shunaqa xorijdan. Anu trener ham o'zini treneri Xitoydan, Xitoy anu
Malayziyalik bo'lganda o'zi shunaqa trener. Keyin ular hozir meni yana ham ikkita bir ikkita uchta o'yinchisini anaqa qilganmi? Boshqa ha, pasport. Masalan, bittasi afrikalikmidi? Chiqirib mahalliylashtirdi. Yana ikkitami shunaqa o'yinchisi keyingi yil menimcha bo'lish kerak. Undan oldin ham bir ikkitami bitta bor edi orasida. Uşu üçte, törtte, mene, yıldan yılga bitti bitti koşursam, kitte üçte uşu kopaydı, değil mi? Anu, çetelliyle. Şuna kadar, anca zborun diysen, küçülüyüm, mene, anakı diyem, yama abar, bu ketme yaptı, saralaştı, yani. Anu, açık olarını, doğrusu neyse, bilmiyim, anu, hiç geldin, lakin YouTube, yakış ketu atıyordu. Şu an Dubai bar, orası, Vietnam grupası da. Tayland mı? Tayland mı? Şuna, Tayland değil. Sence de ki, mene, kontraktim ertaga shu 31-dekabr kuni o'zbekistonga yetadi deb aytib o'tdingiz. Faoliyatingizni kelajakda faoliyatingiz qayerda davom ettirmoqchisiz? Ha, to'g'ri, men hozir mana O'zbekistonga bir 2 haftacha bo'ldi Toshkentga kelgan 20 kuncha. Hozir ozgina uyda dam olaman. Endi ko'rdinglar bu yil karantin pandemiya yo'da bo'lib qoldim oilam bilan. Endi uyga kelib ozgina dam olib endi kelasi yili hali to'g'risini aytsam hali bitta planim qilmadim qatga, balki misol uchun xorijdan yana takliflar bo'lib qolsa, endi hozir anaqalar bo'lib turibdi, endi unisini vaqt ko'rsatadi, misol o'zimizda ham bo'yapti. Endi unisini Xudo xohlasa men bu erta yangi yildan keyinki bayram yanvar oylarida hammasi ma'lum bo'ladi, qatta nima bo'lishi. Keyingi yilasi Şunun dibde tabii savun tuğulu, ben bayağı yüz yüze mertip ötüyüz. Tirengan'ın kulübü, kelesiyle Afrika Kubu'a da iştirak etdi. Yani bu dünyanın halkıra derecim sobaqada iştirak etdi. Benimce bu legender sifatı da, ulimek ki aksiyar futbolcu haklıydı, şu halkıra sobaqa iştirak etdi. Sizden bunun imkanı bari idi. Bari idi. Ne için özünüz bunu haklamadınız? Afrika Kubu'da iştirak etdi imkanı değildi. Haa, o da önce ben ki torsin etsem, ya da kemendi, şöyle kemendi, Tirengan'ın kemendisi ben ki an menajerle, murabbiyle, kemende. Emin ule de anu bize de direktör, Spartini direktör, anu prezident kulüpler ule menajer değildi değil mi? Hmm. Şuan menajer de olmayın. Şuna kurgan koy gel. Uyadı bana taklif verdi ule. Kelasiyle koygen, una kıl gen dedi. Lekin bazı bir sebeplege göre, doğrusu neydi? Bazı bir sebeplege göre ötü ben komadım. Olması ötü ucuma, iki yıl yakşı o'yin ko'rsatdim, u muxlislar ham aloq qildi, qolgan deb yozdi. Endi ba'zi bir sabablarga ko'ra qaytib keldim, qo'ymadim kelasi yil, bo'lmasa ular shartnoma berdi. O'tdi endi har tomonlama anaqalar bo'ldi, shuning to'g'ri kelmadi-da. Baburxon, eshitimcha sizni malayziyaliklar hali ham chaqirishyaptiki, boshqa klublar u qo'yib yuborish niyatida emas. Shunaqa. Bu o'zingiz bu degani yana qarshi borish imkoniyatingizni bildiradimi u yerga? Ha, balki mana hozir u yoqda ham 25 mi, 20 şu fevral ayı ahırlarda çimpenet başladı. Uca ben hazır Xaystor Kemendas 10. yanvarda, Xaystor 16. yanvarda, Xaystor Kemendas hazır başladı. Ana kadar. Tınırıf gelen, tayar geldiğinde. Hazır en tane, bir kıl Kemendas'a da yenge trenerle geldi. Kup caylarda, kup murabbiylerde, yenge oldu Süper Ligi'de. Haricden geldi. En ula hazır o'tiradan menejerlar bilan gaplashadi. Kim bilmoqlamiz uni. Lekin hali aytganingizdek, o'tdi komandalardan ko'pidan anaqa bor. Taklif, unisidan anaqa qilmayman. Endi hammasini vaqt ko'rsatadi. Balki to'g'ri kelsa boraman, balki to'g'ri kelmasa hammasi balki shu yerda qolaman O'zbekistonda, balki boshqa davlatga ketarman. Endi hamni hammasi to'g'risini aytsam o'zim hali bilmayman. Hozir mamaqa paytda qish narsa, mana karantin pandemiya paytda qish narsa o'zi bir-biriga to'g'ri kelmayapti bir-biriga. Bugun unaqa siz ertaga o'sha o'zgarishli bo'lib ketyapti. Shuncha hammasi vaqt ko'rsatadi. Keyin mana biz sizni oldindan yaxshi bilardik, faoliyatingizni kuzatganimizda oldin O'zbekiston milliy terma jamoasida ham to'p surgansiz bir nechta o'yinlarda. Keyinchalik o'sha terma jamoadan chetda qoldingiz va ayniqsa mana o'sha Malayziya chempionatida o'ynadingiz, har holda u yerdan o'zingizdan natijalaringiz va ko'rsatgan o'yinlaringizdan kelib chiqib aytadigan bo'lsak, yomon ta'sir qoldirganingiz yo'q. Lekin shunda ham baribir terma jamoadan chetda qolyapsiz. Nima deb o'ylaysiz? Malayziya chempionatida to'p surgan legioner sifatida u yerdagi faoliyatingiz terma jamoada terma jamoaga chaqirilishingizga to'sqinlik qiladimi? Yo'q, endi o savolingizga misol uchun u Malayziyada o'ynab, misol uchun zborniga kelishimga men shu to'sqinlik qilmasa kerak. Misol uchun o'tda ham aytamanku futbol ancha uje oldinga rivojlanib ketgan.
misol uchun de. Ham oldingilar 2019-yildan keldim terma jamoaga. O'sha o'ynab ham misol uchun hali yetganingiz o'zimni ko'rsatib, o'zimni o'yinlarimni ko'rsatib, yorqin o'yinlarimni o'yiz etganingizdek. Balki agar men o'tdi o'zimni ko'rsatmaganimda oldingil 2019-yil qatnashmas edim anaqalarga. Yig'ilmaganimga. Endi balki bu yil bilmadim, endi bu yil ko'rdingiz o'zi ko'p legionerlar kelmadi, anaqa yo'l samolyotlar yo'llar yopib pandemiya sabab bo'ldi. Endi unisini men bir men o'zim o'ynab hali aytganingizdek o'zimni ko'rsatib, o'zimni qo'limdan endi baribir to'g'risi hammasi o'zim o'ynasam balki yaxshi yana ham keyingi yil yana o'zini ko'rsa yana terma jamoaga hali gapingizga yana qaytish hamma uchun ochiq anaqa. Terma jamoa. Men kimmidir u meni chaqirmadi, voy men buni chaqirmadi deb to'g'risi ayblamayman ham. To'g'risida hammasi menimcha hamma futbolchi o'zida qolgan narsada sportning. Lekin terma jamoaga baribir yig'inlar, o'yinlar boshlangan payt siz baribir chaqirmayotgan bu qanaqa siz xafa qilib ranjitib qo'ymadingmi? Ayo, ne xafa qiladi? Hech undan xafa qilish yo'q. Hammasi vaqt soati bilan bo'ladi. Sanjar aka, mana bevosita terma jamoa haqida gap ketdi. O'zbekiston terma jamoasini jahon chempionati saralashidagi imkoniyatlarini qanday baholaysiz? Endi qanday baholaymasam, mana hozir O'zbekiston milliy terma jamoasi guruhda 1-o'rinda turibdi. To'g'ri, endi u yerda Saudiyada bitta o'yin kam. Menimcha bu etapdan xudo xolisi chiqish imkoniyatimiz yaxshi, mana harakat qilsa har safar chiqib kelingan bu etapdan o'zi. Endi keyingi etapda endi xudo xolisi bilmaymiz endi kim bilan o'ynaladi, nima bo'ladi, unisini endi vaqt ko'rsatadi endi. Lekin chiqish imkoniyatlari ancha yuqori deb hisoblayman, chiqsa bo'ladi. Siz chiqamiz ham xudo xolisi. Siz chiqamiz, 3-chi etapga ketyapsiz. Lekin jahon chempionatiga. Ha, siz jahon chempionati endi. Men etapdan deyapman. Yo, shunday. Umuman o'z jahon chempionatiga qanchalik ishonasiz? Hozirgi vaziyatdan kelib chiqib, aytadigan bo'lsa, baribir xolimizmi ko'pchilikda tashvishli holat gap topishga terma jamoamizga nisbatan. Misol uchun mana yaqinda Odil Ahmedov ham o'zaytib o'tdi, oldingi terma jamoamizga nisbatan, bugungi terma jamoamizga nisbatan kuchsizroqligini tan oldi. Misol uchun. O'zingiz bunday qanday futbol sifatida bunday fikrlaydigan bo'lsangiz, endi dangal gapiradigan bo'lsa nima deysiz? Dangal gapiradiganimiz futbolchi o'zini baribir har bir futbolchining niyati bo'ladi, xohishi bo'ladi. Misol uchun voy biz chiqa olmaymiz bo'ldi, bizda futbol yomon bo'lib ketdi, unaqa bo'lib ketdi. Men o'zim to'g'risini aytaman, men o'z niyat qilib yuramanda, misol uchun har narsada bitta futbolda emas, o'zida bo'libdi, ish qilaman siz niyat qilsa yaxshi niyat deyshadi-yu, yaxshi niyat qilib mani o'zimni fikrim misol uchun harakat qilsa endi chiqsa bo'ladi. Endi chiqsa harakatda hamma bir boshdan nima deydan nima? Bir yoqadan. Ha, bir yoqadan bir bosh chiqarib harakat qilsa xudo xolisa bari yaxshi niyat qilib yurish kerak edi chiqishga endi. Shu mana yana bitta savol, o'zingiz aytdingiz, Malayziya xorijlik futbolchilarni mahalliylashtirib terma jamoasini kuchaytiryapti dedingiz. Buni Xitoy terma jamoasida ham ko'ryapmiz. Braziliyalik futbolchilarni bir nechta futbolchini tarkibga qo'shib olmoqchi bo'lyapti. Nima deb o'ylaysiz? O'zbekiston chempionatida to'p surayotgan legionerlar orasida mana Igor Golban bevosita O'zbekiston fuqaroligini qabul qilib terma jamoa ixtiyoriga qo'shildi. Undan tashqari yana qaysi terma jamoaga tortadigan legionerlarimiz bor va bu qanchalik O'zbekistonga foyda keltiradi deb o'ylaysiz shu mahalliylashtirish? Endi mahalliylashtirish to'g'ri etos, anu Golbanni mahalliylashtirishda mana bu yil bo'ldi bu narsa. Endi mahalliylashtirish misol uchun hozir bu savolingiz bizada deyapsiz, qaysi legionerlarni deyapsiz? O'zbekiston chempionatida o'ynayotgan legionerlar qaysi biri O'zbekiston terma jamoasiga chaqirsa bo'ladi va ularni O'zbekiston terma jamoasiga olib fuqaroligini berib o'ynatishdan foyda bormi demoqchiman. Ma'lumcha bu men o'z to'g'risini aytsam, qaysi legionerni men hozir ayta olmayman. Men bu legionerni ma'lumcha o'sha pasport berib, men bu legioner Zborniyada o'ynasa bo'ladi, mashin anaqa deb. Nima aytsiz, o'zimizni futbolchilar to'g'risi kuchliroqda, hamma hozir o'ynayotgan legionerlardan ma'lumcha uni hamma bilsa ham kerak, ja unaqa. Endi hammasi o'ziga yarasha legionerlarda u
Bilmedim kim midir, adını mən oz, kim bir baş üstün deyə olmayasınız. Mən kurs, doğru kurs tamim az, mən bir legender, mənim ki ziborniydi. O ziliyən bilseyle gerek, bunu həmə bilədi. Bilmedim, indi xayası legender hali pasport verib, ziborniydi oynayış ki, mən oz, etamim az, doğru. Görməyəm mən de. Şurs. Bana sizi katta futbolge, bevasıda Sanjar Shohmedov bolib tanilishingizga Lokomotiv jamoasi katta hissa qo'shgan desak ham bo'ladi. Shu Lokomotiv terma jamoa Lokomotiv klubi siz ko'plab savollar qo'lga kiritdingiz birgalikda Lokomotiv bilan. Lekin mana ko'rdik, gegemonlikni Paxtakorga topshirdi Lokomotiv va bu yil juda ham o'ziga yarashmaydigan o'rinda yakunladi chempionatni. Nima uchun bunaqa voqealar sodir bo'lyapti deb o'ylaysiz? Asosiy sababi jamoadagi bu inqirozmi? To'g'ri, endi oldin Lokomotiv shu bizni o'ynaganimizda, boshqa o'yinchilar o'ynaganda hali aytganingizdek 3 yil qadrat anaqa chempionlik o'shani, chempionlikni qo'lga kiritardi, kiritdi, kiritardi ham. Endi hali aytganingizdek bu yil, oldingi yil chempionlik ano boy berildi deydimi nima chempionlik bo'la olmadi Paxtakor chempion bo'ldi. Endi balki bilmayman aloqa bo'yaptimi yo'da Lokomotivda to'g'risini aytsam 2 yildan beri kuzataman balki ano alishuvlar, o'yinchilar alishuvi keldi ketdi. Ha, keldi ketdi. Mashinalar ko'pdi balki kelasilar xudo xolisi yana chempionlik uchun yana kurash olib boradimi? Nimada bo'lasiz? Lokomotivni o'zingiz masalan chetdan turib kuzatgan bevosita bir kuzatuvchi sifatida Lokomotivga hozir qaysi yo'lni tanlash kerak? Futbolchilarni tarkibda futbolchilarni almashtirish kerakmi yoki qandaydir boshqa usulni qo'llash kerakmi jamoani yana avvalgi o'rniga qaytarish uchun? Yo'q, endi men o'tdi hozir futbolchilarni polni alishtirib tashlash kerak demayman, nima aytsangiz. Baribir Lokomotivda o'ziga yarasha nomi bor. O'tda baribir 8-o'rinni oladimi, 9-o'rin, 1-o'rinni oladimi? Baribir o'tda yaxshi o'yinchilarni olib kelishga harakat qilinadi o'tda. 1-o'rin paytda yurgandami, 9-o'rin ani nima deydi ani? Anaqasi bor baribir ani kastak deydimi? O'zaga, ha, o'zaga bor o'tda. Masalan, shu dublyordan to'g'ri ko'p o'yinchilar keldi balki boshqa yoqdan yangi o'yinchilar keldi. Endi baribir o'tdi ba Lokomotiv nomi bordi, o'tdi baribir ani prosta o'yinchi, oddiy o'yinchilar baribir kelmaydi. Men 9-o'rinni olsa ham, 10-o'rinni olsa ham, hozirgi mana shu 8-o'rinni oldimi, 9-ni oldi. Menimcha hamma o'yinchini haydab yuborish kerak, bu o'yinchilar bo'lmaydi deyolmayman. Sabab o'tki prosta kelmagan baribir ular. Nima aytsiz, chempionlik komanda, katta nomi bor komandaga kelib qoldi ular baribir. Prosta kelmagan, o'sha yaxshi qattadir o'zini ko'rsatgan, mayli. Men 9-o'rin bo'lmasa chaqirilmasdi Lokomotivga-da. Endi qaysidir balki o'sha ani omad kelmadimi, balki nimadir sabab bo'ldimi, shunaqa natijalar bo'yapti. Aytmoqchi bo'lganimki, bu o'yinchilar ham hali aytgan o'zidan o'zi kelib qolmagan Lokomotivga. Va hali aytganingiz u nomi bor, 3 yil chempion bo'lgan. Balki murabbiydadir. Mavsum davomida bir necha bor Lokomotivni murabbiy almashganini ko'rdik. Bu ham o'z ta'sirini o'tkazgan. Balki ta'sir qilishi mumkin murabbiylar. To'g'ri, hali aytganingizdek bir bitta ikkita murabbiylar ko'p alishu bo'ldi. Balki unisi ham ta'sir qilgandir, lekin men o'yinchilar ham baribir o'tdi. Sayi ani yaxshi o'yinchilar yig'ilgan baribir komandada. Bunda olib qarasangiz, voy men bo'lmaydi, voy men bo'lmaydi deydigan anaqa hech ko'rmadim. Nimasiz ko'p Lokomotiv kuzatmanda u yoqda Malayziyada yurganimda ham hech voy ma'muriy ketkazib yuborish kerak. Men legionerlarni ham, masalan, Xaridze, anaqa keldi, keyin Afoning qo'shildi. Yomon anaqalar yo'qdi. Endi qaysidir sabab bo'lgan bir anaqa qilib olish kerakmi deb o'sha paytda. Endi bilmayman, u yo ichki muhit deb 2 yildan beri bo'lmayapman, lekin o'yinchilardan hech qanaqa men yomon ma'muriy o'yinchi bo'lmaydi. Munosib futbolchilar hammasi. Ha, hammasi bekor kelmaganda, u yoqqa Lokomotivga bekorga taklif qilinmagan edi misol uchun. Ular ham o'sha chaqirayotganda bilmas, 2 yil oldin, 1 yil oldin, mana shu 2 yil ichida bo'ldi. Ular ham chempionlikdan keyin o'yinchilarni chaqirayotdi. Misol 9-o'rinni olamsan, keyin demaydi misol uchun, de to'g'risi. Shu o'rinda Sanjarbek bitta savol tug'ildi va bu savolga iloji boricha bir aniq javob bersangiz, iltimos qilardim.
Malezya'da, Malezya Championat, Malezya Futbolda, faoliyatingiz davomida u yerda ham kelishilgan o'yinlar bo'lganmi yoki bo'lmasa o'zidan bevosita o'z bilgan, bilmagan holda kelishgan o'yinlarda ishtirok etganmisiz o'sha faoliyat davomida? To'g'risini aytsam, men o'z bu narsani yomon ko'raman. Birinchidan bu harom narsa. Men o'zim bunaqalarga o'zim mashi agar bunaqa o'yinni misol uchun bilib qolsam ham, agar taklif qilib qolsa ham bunaqa narsaga o'sha kuni men birinchi men keyingi men aloqam aytmayman-da. Men undan oldingi narsani aytmayman, keyin unisini aytaman. Keyingi keyingi afalatman. Bugun misol shunaqa narsa taklif qilsa, shunaqasi men bugun futbol tugataman. Men hozir anaqaga aytmayman. Agar menga shu ishni taklif qilsa, bo'ldi, sen qilishing kerak, bo'lmasa bo'lmaydi. Men undan ko'ra ketaman aloqadan. Futboldan. Tashiyman futbolni. Misol uchun-da, bugun berilsa misol shunaqa taklif bo'lmasa bo'lmaydi. Bugun shar ketaman, lekin men unaqa narsalarga men o'z bo'lmasa ham unaqa narsalarga aralashmayman ham. Yo'q, lekin Malayziyada men unaqa narsa eshitmadim ham, bilmadim ham. Men o'zim to'g'risi unaqa narsadan uzoq yuraman. Men yomon ko'raman unaqa narsani. Mana dajma ish mahallalarda ham o'ynab yuraman. Misol uchun to'g'risi-da, men mahalladan oz anaqalar chiqqanim, men maydonli mini futbolani sintetik iskustinli polalarda ham o'sha yerda ham anaqada yani azart shiddat bor. Shiddatda yani ko'rsangiz unaqa uzoqchi bo'lmasa mahalla mahalla anaqa qilsa bo'ladi-yu. Keyin yutqizib ber degan. Yutqizib ber, iltimos, o'rta, unaqa unaqa deydi. Yo, bizda unaqa yo'q. Qaytadan urushib ketiladi, baqirishib ketiladi. Da o'sha yerda ham anaqada men o'zim yomon ko'raman yutqizishni. Men unaqa narsalardan xudoni o'zi asrasin deydi-yu. Mana Sanjar aka xabaringiz bor, endi bu butun o'zbek futboliga aloqador bo'lgan barcha insonlar xabari bor. Superliga hakamlarini bir qator hakamlar qattiq jazolandi. Mana shu kelishilgan o'yinlarda ishtirok etgani, uni kelishilgan o'yinlarda qatnashgani sababli juda ham qattiq jazolandi va bu ish hali davom etyapti. Mana O'zbekiston chempionatida ozmi ko'pmi harakat qilgansiz, shu holatlar bevosita endi ismi sharifini aytmasligingiz mumkin hakamni yoki boshqa bir shu kelishgan futbolga aloqador bo'lgan shaxsni, lekin umumiy ma'noda shu narsa O'zbekistonda bormi yo'qmi? Endi bu narsa misol uchun sudyalarning o'rinda ko'ryapsiz. To'g'rimi, 2 yil hozir men bu yoqda chempionatida bo'lmadim. To'g'risini aytsam, 2 yildan beri men buni ustida misol uchun ushlamaganimdan keyin buni to'g'risida men yoki aloqaga chiqib manmaqa qilib ustida bo'lmaganman. Misol hech narsa, hech qanaqa sudyani men hozir nima desa bo'ladi anu nima deydi anu ayblolmayman. Ha, ayblolmayman. Nima aytsangiz, men uni ushlamaganman, isbotlolmayman. Men unaqa narsa menda ko'rmaganman ham misol uchun bilmaganimdan keyin men hozir bir narsa deyolmayman anu sudyalarni ham hozir qoralab qo'yolmayman. Agar men uni ustida bo'lib ushlab olganimni misol aytishim mumkin edi. Men sudya nima qildi, nima qildi, nima qildi. O'shaning uchun men hozir quruq gap aytolmayman. Menimcha ham 2 yildan beri men bu yoqda o'ynamadim. Men anaqa O'zbekiston chempionatida chetda yurdim. Sudyalarni men hozir bir narsa deb anaqa qilolmayman misol uchun. Ayblab, men o'yinni bu sotildi, buna qil aytolmayman. Nima aytsangiz, men bilmayman anu ushlamaganman. Unaqa menimcha unaqa narsaga men mana bevosita yana bir savol hakamlar haqida gap ketganda futbol sifatida mana yaqinda Neftchi Turon uchrashuvida bosh hakam Shavkat Nasibullayev o'ta ayovsiz futbolchi tomonidan kaltaklandi. Uni yordamchilari umuman hakamlar shu kuni juda ham noqulay ahvolga tushib qolishdi. Futbol sifatida shunaqa holatlarga qanaqa baho berasiz? O'zingiz maydonda futbol sifatida mana shu jarayonda o'zingiz tasavvur qilib ko'rib fikr bildirsangiz. To'g'ri, lekin u o'yinni men o'zim jonli ko'ra olmadim. To'g'risini aytaman, ko'ra olmadim. Men qaysidir sabab, balki esimda yo'q, yo'q Malayziyada edimmi, balki yo'q, yo'lda bo'ldim, ishqil ko'ra olmadim o'yinni. Lekin anaqasini ko'rdim mana videosini, rolik endi hamma ko'rdi, ijtimoiy anaqa internetlarda tarqab ketdi, hamma urishgani, sudyani urgani. Lekin u yoqda men keyin o'qidim, o'qisiz, internetda o'qisiz, lekin sudya o'tdi, yaxshi hakamlik qilgan, hech qanaqa ularga kalta yeyish, kalta yeydigan darajada o'yinni
yaxshi boshqargan deb o'qidim har xilani. O'zini anaqalari bor, bar sudyalarni komissiya, komissarlari bor, inspektor, ular ham bekordan bekor o'tirmaydi-yu, misol uchun nimadir ko'rib. Lekin unaqa anu videoni ko'rdim, anu borib sudya kalta yegani, qochib yurgani. Lekin menimcha bu anaqaga to'g'ri kelmaydi, anu urishib, anu o'yinchini tep, o'yinchi borib tepkanlari menimcha bu anu xunu narsa deb bo'ldi deb o'ylayman. Endi hamma uni o'zingiz ham ko'rdingiz, menimcha bu chiroyli narsa bo'lmadi. O'zi bu jarayon Malayziyada qanday reaksiya bildirishdi u yerda o'sha holatga? Yo, o'zi men unisini o'zi men pashti yo'lda edim. Yo, kelmadim. Keyin men u o'yinchi komandam bilan men gaplashmadim bu narsadan keyin. Bu narsadan keyin men gaplashdim. Balki o'tdinglar ko'rgandir, lekin ular hali xabarini menga ana qilmadi. Ha, balki men kel bo'lmadim, esimda yo'q, to'g'risi nima aytsangiz, ancha bo'ldi unga. Keyin shu o'rinda bevosita o'sha faoliyatingiz bilan bog'liq yana bir savol bordi. Mana hozir o'sha boy o'zatib o'tganingizdek keyingi faoliyatingizni qayerda davom ettirish hozircha ma'lum bo'lib turibdi, lekin bizdagi ma'lumotlarga qaraganda sizda даже o'zimizdan ham misol uchun ta'kidlar borligi haqida eshitdim. Misol uchun aytaylik, agentlik sizga bir jiddiy qiziqish bildirgani haqida eshitdim, gap to'g'ri. To'g'ri. Umuman o'zingiz bu borada fikringiz bilmoqchi edim, qanchalik darajada Superligamizda to'p turishga o'zi qiziqyapti? Ishtiyoq qizim. Ishtiyoq yoki baribir yana uje chetga ketish xayolda fikringiz chetga ketish bilan bog'liqmi? Va umuman shu agentlikning taklifiga o'zingiz munosabatingiz? Ha, to'g'ri, bu hozir O'zbekiston chempionatida bir 3-4 ta komandadan taklif bo'yapti. Jiddiy. Jiddiy taklif. Hozir men yaqinda keldim, nomman ozgina birinchi o'chirdim, ozgina uydagilar bilan, oilam bilan ozgina dam olib kelasi yilgi rejamni hali aniq tuzmaganman, lekin birinchi hozir birinchi chetdan ham ikkita variantlar bo'lib turibdi. Endi qaysi davlatligini aytmayman, endi hozir agar xudo xolisi u yoq o'xshasa, o'xshasa nasib qilsa balki chetda davom ettiraman. Agar hamma narsa to'g'ri kelmasa, hozir ko'rib chetga borish ham bir anu samolyotlar muammosi, ushlari ham sal to'sqinlik qilib turibdi, bir xil joyiga bor. Ishga o'shanga hali ana qilmagan, balki O'zbekistonda o'ylaymanmi, balki xorijdami, unisini hali aytganimdagi vaqt ko'rsatadi. Lekin bu yerdan bir 3-4 ta o'sha jamoalarimiz taklif bor. O'sha men agentlikni bekorga aytmadim, chunki u yerda o'sha katta futbol kirib kelgansiz, ancha muncha o'zingizni nima darajada oshirgansiz, tembo'li mana Mirjon Qosimov yerda bosh murabbiy misol uchun u bilan ishlashga o'zingiz ishtiyoqingiz qanchalik? Ha, to'g'ri, birinchi o'sha Superligada o'sha katta futbol deydimi? Katta futbolga kirishimda o'sha Olmaliqdan boshlangan, o'sha paytda Olmaliq bo'lardi. Komandaning nomi Igor Shkverini, trener. O'sha payt bir 2008-yilmi chiqqan edi Superliga, o'shanda biz borganlik edi dublyorga kichkinada. U yerda men aloqalariga ham yaxshi tanishman, o'zi Olmaliqda ham bir 8 yilmi davom etdi u yerda, anaqa 7 yil o'ynadim. Ha. Muxlislari ham u yerda meni yaxshi aloqa qilishadi, haligacha telefon qilishadi, kelgin, kelgin, kelgin deb. Hozir Mirjalol Qosimov murabbiylik qilyapti. Endi xudo xolasa endi hammasini vaqt ko'rsatadi. Balki AGMKda bo'larmi, balki boshqaman dedi. Bunisiga hali hech narsa deyolmayman. Hammasi o'sha qo'l qo'ygandan keyin kontrakt deydi-yu, kontraktdan keyin hammasi hal bo'ladi. Baribir endi holimiz yo'qmi, o'sha Malayziyadagi o'yinlaringiz qolyapti, o'rda kiritgan shedevr gollaringizni hamma ko'rdi bu yerda misol uchun. Tabiiyki, o'zimizni ham ishbozlar xohlaydi shunaqa Superligamda chiroyli gollar urishingizda. Men bir yaqinda bir intervyuz o'qigandim ancha oldin. O'shunda bir gap aytgandingiz, gol urishdan ko'ra golli pas oshirishni yoqtiraman degan bir iborani aytgandingizda. Endi mana bu yilgi mavsumni biz ko'rdik, haqiqatdan Malayziyada barcha kiritgan gollaringiz luchi chiroyli gollar bo'ldi-da. O'shundan keyin shu chiroyli gollaringizdan keyin hali o'sha fikringizda qolasizmi? Ya'ni gol urishdan ko'ra golli pas oshirishni yoqtirasizmi? Uje gol chiroyli gol urish uje nimaga oshib ketdimi ish yo'q. Ya, to'g'ri. Siz o'zgardim demoqchiman. Ya, to'g'ri, tushundim. Pas berish hali ham miyingizda qoldimi yoki gol urishmi deyapsiz? Chiroyli gollardan keyin deyapsiz. To'g'ri, bu gollar oldingilar ham 2009-yil ham, bu yil ham to'g'ri chiroyli gollar bo'ldi. Daj u yoqda ham bitta golim 2019-yil ham birinchi o'rinni nima anaqada oldi o'sha. So'ronomini bo'ladi u yoqda o'shanisida oldi. Endi lekin to'g'risini aytsam, baribir men o'sha ani pas berish o'zim nimagadir yaxshi ko'rib qo'yaman. Yaxshi ko'raman-da o'zim, ana futbolchi anaqasi bo'ladi, kimdir fint qiladi, yaxshi ko'radi, kimdir
Doğru yani, hamma gol uraman çıkadı. Zaşniyem gol uraman çıkadı. Por zaşniyem laf edeyim. Hamma gol urgisi geledi. Endi gol... Lekin ben alakam haliyem uşanda koygen ben. Asistli dedim. Asistli dedim. Ya da ben uşanda koygen koygen. Asistliğe koygen ben. Lekin gol ursam vaziyetten keçikip... Lekin niyat kip uşama gol uraman da halısı kemende. Birinci orunda menge kemenden yutuğu. O bir şey. Ben gol urgenim ben mesela için 10 te gol ursam bitti oyunda. Ano kemende 10 bitti ursa yutuğusaydı. Faydası değil mi? Kim geldi anakı? Bitti. Ben uçun... Ben uzun karatis boyanımda başka geldiydim. Ben uzun uçun... Ana kısım. Demek ki böyle. Futbol bu tamamı oyunu. Haa, uşan etan bende. 10 te gol uğramam, bitti gol. Daha mali gol uğramı harikini yutuyordu. Mesela tümde, doğrusu de. Gap başlığı, bırakı gol uğruşum geri, uğruşum geri. Kaptanı kızganı yürgenden göre. Hem 10 te adam gibi zarar yetti kızım. Ondan göre 10 te... Otta kança mesela çok. Kemal 35 te 40 te adam işledi. Bitti kemal dedi. Bu da kulüp de özgü. Haa, o 300 mesela çok. Ozu gerişi bonusu var. Kimdir ailesi gibi. Ozbek etmezler bize non pan çay dişedi yok şuna kadar o varış ki doğrusu da ben ozum ana kamda ozum oyunu vursam yut vurursam vurursam yut kuzursam mesela şimdi hiç kim naf anok mu diyor anti oylası var adamlarda yani çünkü ben gitse şu galiba kazanıp kim gol vursayım hem mahursam olup golden koreyim de mahcumen ne yani gol ozun yolu gidiyor ben uçuyorum. İctimai tarmoqlarımızda siz haqingizda savol yo'llashlarini so'raganmiz muxlislarimizdan ve muxlislarimizdan quyidagi savollar kelgan. Sizga hozir navbat bilan savollarga javob qaytarishingiz uchun aytib o'taman. Ayni damda qanday mashina haydaysiz? Hozirmi? Hozir. Hozir buni bir shuhrdagi ham ko'rdilar, Gentrada keldimi? Gentrada. Endi bu savollarga bevosita muxlislar o'zi qiziqish bildirgani uchun ochiqchasiga javob berishga harakat qilasiz degan umiddamiz. Qaysi jamoada eng ko'p maosh olgansiz? Chunki mana faoliyatingiz davomida juda ko'plab jamoalarda o'ynadingiz. Maosh masalasida eng ko'p qaysi biri? Eng ko'pimi? Eng ko'p olgan joyingiz. Qatar Al Sayl edi. Eng ko'p maoshim. Qancha bo'lgan? Endi to'g'ri shuni sir qilib qo'yib olay. Oylikni. Lekin eng ko'pini aytaman, eng ko'p shu yerda bo'lgan. Biz bilan solishtirganda tafovut yer bilan osmonchami? O'shaning uchun misol uchun ha, undan katta. Javoblar osmonchalik katta bo'lmagan, lekin bu yerda o'zbek anaqa o'zim bu yerda kamandamdan katta bo'lgan edi. Bo'lmasa bormasdi-ku misol uchun. Agar sizga tanlash imkoniyati berilganida qaysi jamoada to'p surishni xohlardingiz? Umuman dunyo bo'yicha o'zingiz. Hammas. O'zimizda chempionatmi? O'zimiz chempionat, Yevropa, jahon futbolida qaysi jamoada to'p surishni xohlaringiz? Imkoniyat bo'lganda shunaqa. Imkoniyat bo'lgandami? Anaqa Barselonada. Barselonada. Yaxshi. O'zbek futbolidagi eng yaqin do'stingiz kim? Eng yaqin do'stim. Lekin do'st, men hamma bilan yaxshi anaqa keturaman, chiqish keturaman, o'z bolalar ham biladi, anaqa hazil qilaman. Endi do'stingiz bilan ishongan yaqin futbolchi, o'z yaqin oladiganingiz. Yaqinim mana anaqa ko'pda endi bitta 2 ta 3 tasini aytsam ham bo'ladi. Mana ayting 2 ta. Sadriddin Abdullayev, Sanjar aka Tursunov, Islom To'xtaxo'jayev, Sardor Mirzayev, mana haligacha u ham Tailandda gaplashib yuramiz. Ko'p da hammasi bilan anaqa yaqin. Yaqinmiz. Malayziyada sizni eng ko'p hayron qoldirgan narsa nima bo'ldi? Eng ko'p hayron qoldirgan. Endi o'tdi ko'p narsa hayron qoldirdi. Masalan, men shu borganimda, men o'tdi kutib olib, birinchi borganlarimda juda bir qattiq kutib olishdi-da. Men ular kutmadim to'g'risi, unaqa kutib oladi deb. Har xil anaqasida. Shu meni hayron qoldi. Birinchi o'chirdi shu ularni. Kutib olishi meni yomon anaq qildirdi. Haligacha ishingizdami? Oo, yomon. To'g'risi. Futboldan tashqari daromad manbangingiz nima? Agar sir bo'lmasa qanaqa biznes bilan shug'ullanasiz? Chunki bilamiz, ko'p futbolchilar umuman futboldan, futbol endi vaqtinchalik, buni hamma biladi. To'g'ri. Va boshqa daromad manbalarini o'zi uchun yaratib qo'yadi-da. Sizda qanday bu holat? Menda hozir to'g'risini aytsam, hali bitta narsani yo'lga qo'ymaganman. Hammaqa kimdirli nimadir ochadi, kimdir ishlab chiqarish, kimdir nimadir qiladi, lekin menda hali bitta yaxshi tijoratim yo'q.
Yani doğru, yani bitti ikide bir şey doğum okuyor gelme, yani uzun oylam gelme sadece. Şuna kadar ana kalıkı gelme, lakin buna kadar pul kep duradı gelme, ana kalıkı gelme, biznesim yok. Gelecekte var mı? Gelecekte, uzun sadece, uzun hobiyim var, lakin ben yaş görme, hale geçe kılama. Ferme, fermeliyle yaş görme. Yani ne duramam benim olarak. Hazıran var mı filmi? Yani katta ona kalmaz. Uzun üyümde. Yarışı var. Azgene var. Kelez, lakin uzun rejim. Katta etiriş rejim de var. Katta kılıp, yaş görmem onu misal için. Her kılanı. Ne deydi? Hayvan. Otla, ot. Anu katta buka, şunu ne deydi? Çorbaçılıyı dedim. Şunu yaş görmem. Uzun yaşlıydan uz. Nimetsi bilan u. Mehr qo'yganman shularga. Bozorlarga ham tushib yuraverdim da aylanib. Daj hozirgacha. Hozirgacha boraman. Men u yerni et turaman, nima u? Men o'zini nima deydi, yaxshi ko'ragan narsangizmi? Oxirma qachon xarid qildingiz? Mana bir hafta bo'ldi. Bir hafta oldin. Nima xarid qildingiz? Oxirgi marta. Oldingi hozir aytaman, oldingi oddiq, oddiq edi. Shu dam paytlarim, lekin tushib, aylanib, o'rtoqlarim bilan yuraman. O'zim yaxshi ko'raman, otlarni. Shu. O'zbek futboldagi hozirgi paytdagi eng yaxshi, eng zo'r 3-ta futbolchi. Eng yaxshi futbolchilardan. Mana bu unutmaysiz, hozir mana Masharipov. Masharipov. Nasafda Sharof Muhiddinov. Muhiddin Sharof Muhiddinov. Sharof Muhiddinov. Sharof Muhiddinov. Sharof Muhiddinov. Yana shu. Men endi o'zim anaqalarimni. Fikraman. Kim anaqa ham paxta ko'rdi. Sabr. Sardar Sobirxo'jayev. Sobirxo'jayev. Futbolchi bo'lmaganingizda qaysi sport turida o'zingiz sinab yurardingiz yoki qaysi kasbni egallagan bo'lardingiz? Qaysi kasbni? Yoki qaysi sport turida shug'ullangan bo'lardingiz? Ya agar menimcha futbolga kelmaganimda, balki boshqa, menimcha boshqa sohaga kirgan bo'lardim. Balki o'qishdami, o'shani boshqa nima desa, boshqa. Lekin futboldan kirmagan, futbol bo'lmaganda, masalan, futbol sporti bo'lmagan, boshqa sportda o'ylamagan ekanman, lekin. To'g'ri, o'sha yoshliklardagi suzishga, akrobatikaga qatnashib yurganmiz-ku, lekin ular futboldagi anaqa bo'lmagan-da, baribir. Lekin boshqa sohada o'zim hali ko'rmaganman. Menimcha hech kim anaqa qila olmasa kerak, o'zining sohasida yurganli bo'libdi, sohada yurgan odam boshqa anaqa o'ylamasa kerak, men bilmayman yana. Men shunaqa. Sizga sayohatlar yoqadimi? Umuman qaysi joyga, qaysi shaharga, qaysi davlatga sayohat qilish siz uchun yoqimliroq? Siz yoqtirasiz shu joyga borib, madaniy hordiq olasiz, charchoqlaringizni chiqarasiz, shu joyga borib mazza qilasiz. Ha. Ha. Endi biz ko'p komandalar bilan, men komandani klub bilan ko'p shaharlarda bo'lganmiz, ko'p davlatlarda, hamma davlatni ko'rib, anaqa ziborlar o'yinlarga borganmiz, lekin dam olgani bormaganmiz. Endi dam olishi hali to'g'risini desa, qaysi davlatga borib dam olishi, lekin anaqa qo'ymagan. Menga desa, o'zimizni mana bu Chimyon hozir anaqalar qurilib o'tdi, Arnarsoy, Chorvoqlarda. O'shalarga qarab qaytang, menga ko'proq anu yo'q, o'zimizni anu bor, nima? Tabiiyda endi. O'shalarga o'sha menga ko'proq anaqa qiladi. O'zim ham misol dam paytlar ko'proq o'sha yerda bo'laman, o'sha chiqib. Ayniqsa bahorlarda zo'r bo'ladi, ko'mku bo'lib. Chet elni hali o'ylamagan. Chet elga borsangiz hammasiga boraman deysiz, endi hamma shahar davlatlar chiroyli, lekin men hali plan qilmagan ekanman bu yerga borish. Endi ko'p shaharni borib ko'rganimga balki dam olish shalala qilmadim. Endi yana bir savol oxirgisi. Har bir inson ozgina o'zini mehnatdan charchagan paytida kimdir yoqtirgan qo'shig'ini eshitadi, yana kimdir yoqtirgan bir mashg'uloti bilan band, kimdir kitob o'qiydi. Siz charchagan paytingizda bevosita nima bilan shug'ullanasiz? Siz shu charchog'ingizni ketkizadigan biror bir biron. To'g'risini aytsam, men hozir uyda bolalarim bilan, ikkita bola o'g'lim bor, bitta qiz, bitta o'g'lim. O'shalar bilan bo'ladi aslida.
Şöyle ben anaqa oilamlam de birinci. Şu anaqa endi to'g'ri ko'chada o'rtoqlar, do'stlar bilan hozir ayniqsa hozir keldim, bir yil u yoqda yashab keldim hozir o'rtoqlar bilan ham. Aslida uy oila aloqam bilan, farzandlarim bilan hozir. Neytsiz bir yil uyda bo'lmadim. U yoqda karant, o'yin pandemiyada ham u yoqda bo'ldik, chempionatlarni o'tkazib keldik. Hozir birinchi o'zirta oila bilan dam olish anaqa. Bolalar farzandlar bilan. Mazmunli suhbatingiz uchun sizga katta rahmat. Umid qilamizki, kelajakdagi faoliyatingiz davomida chiroyli gollar bilan, muhim gollar bilan jamoangizga, qolaversa shu milliy terma jamoamizga o'zining samarasini keltiradigan, foyda keltiradigan faoliyat olib borasiz degan umiddamiz. Rahmat. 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 Sog' bo'ling.